yashil loyihalar mavzusida davom etamiz yurtimizdagi ishonchli investitsion muhit rivojlangan davlatlarni o'lkamizda yangi loyihalarda ishtirokini ta'minlamoqda mamlakatdagi investitsion jozibador muhit xalqaro moliya muassasalari tomonidan ham e'tirof etilmoqda osiyo taraqqiyot bankining o'zbekistondagi vakolatxonasi direktori Enrico pinalining dasturimiz uchun bergan intervyusi ham ayni mavzuda We'll welcome Uzbekistan's commitment towards strengthening of the efficient use of energy energy. resources as well as well the introduction of renewable energy. Biz o'zbekistonning energiya resurslaridan samarali foydalanish qayta tiklanadigan energiya manbalari va energiya tejovchi aqlli texnologiyalarni joriy etishga qaratilgan say harakatlarni qo'llab quvvatlaymiz hukumat va energetika kompaniyalari bilan hamkorlikda kam uglerodli energiya uskunalarini ishlab chiqarish bo'yicha loyihalarni shakllantiryapmiz bizning xususiy sektordagi operatsiyalarimizdan biri navoiy shahridagi birinchi 500 yuz megavat quvvatga ega zarafshon shamol elektr stansiyasi shuningdek osiyo taraqqiyot banki sherobod quyosh elektr stansiyasi tenderini o'tkazishda ham amaliy yordam ko'rsatdi biz energetika sektorini alohida yo'nalishlarga ajratish va mahalliy bozorda xususiy sektor ishtirokini ta'minlashga qaratilgan hukumat siyosatini qo'llab quvvatlaymiz hozirda osiyo taraqqiyot banki kelgusi 4 yilga mo'ljallangan hamkorlik strategiyasini ishlab chiqmoqda biz hukumat hamkorlarimiz va xususiy sektor bilan birgalikda o'zbekiston aholisiga toza va arzon elektr energiyasini ta'minlashda raqobatbardosh